Hukumat qarori bilan 1-avgustdan boshlab avtomobillarga ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilangan tasodifiy tanlash yo'li bilan beriladi. Xaridorgir harf va raqamlar kombinatsiyasiga ega bo'lgan ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilaridan boshqa davlat raqam belgilari 2024 yil 1-avgust sanasidan boshlab yo'l harakati xavfsizlik xizmatining yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimidagi davlat raqam belgilari modulida avtomatik tarzda tasodifiy tanlash yo'li bilan beriladi. Hozirda raqam belgilari o'sib boruvchi raqamlash ketma-ketligi bo'yicha beriladi. Harflar va raqamlar kombinatsiyasiga ega bo'lgan oshirilgan to'lov stavkasidagi raqamlar bundan mustasno, ya'ni chiroyli raqamlar auksion orqali sotiladi. Ma'lumot o'rnida raqamlarni tasodifiy tartibda berish 2018 yilda Rossiyada chiroyli raqamlarni sotib olish bilan bog'liq korrupsiya komponentining oldini olish uchun joriy etilgan.